uchburchak bessktritsasi xossalari biz o'tgan darslarimizda uchburchakning balandligi xossalari haqida o'rgangan edik ana endi yangi elementi bestrisai haqida demak o'rganishni boshlaymiz mana bizga ixtiyoriy uchburchak berilgan bo'lsin va u mos ravishda işte, a b s deb belgilaylik va mana b uchidan b tushirilgan bo'lsin b bu uchburchakning uchidan chiqib o'sha burchakni teng ikkiga bo'luvchi ya'ni b betta deb belgilaydigan bo'lsak bu betta taqsim ikki bo'ladi bu ham betta taqsim ikkiga teng bo'ladi ya'ni shu burchakni teng ikkiga bo'ladi va buning uchburchakni uchta brts bo'ladi ya'ni uchchalar uchidan bo'ladi va o'sha kesishgan nuqtalarni biz odatda i deb belgilab qo'yamiz va mana bu yerda qanaqadir m nuqtada kesib o'tsin tomoni deyil ana endi xo'sh tomonlarni mos ravishda a C va b deydigan bo'lsak a s va b deydigan bo'lsak ana endi mana shu BM bmni uzunligini ya'ni BM ning uzunligini nechiga tengligini topamiz bm deyilganda biz LB deb yozib qo'yishimiz mumkin bo'ladi ya'ni b tomonga tushirilgan bestritsa degan ma'noni anglatadi shu e. brits uzunligini uchta işte tomonga ko'ra topishni formulasini yozamiz ya'ni LB b bo'lsa qanday topamiz 2 taqsim bo'ladi va qaysi tomonlarga tushmayapti ya'ni a va s tomonlarga tushmaydi demak bu a plus C a kare, s bo'ladi va ildiz ostida a kara s kara a ko'paytirilgan s ko'paytirilgan p ayrilgan p ayrilgan demak b bo'ladi ya'ni b tomonga tushyaptimi ikki taqsim a plyus s bo'ladi va a ko'paytirilgan s p kara p minus yerde, p va bu yerda p bu yerda yarim perimetr ya'ni yarim permetr degani o'sha perimetrning yani. şey yarmi ya'n p taqsim ikki katta p deb belgilashimiz mumkin perimetrni p taqsim ikki bu yerda kichkina p harfi bilan belgilab qo'ygan bo'lsak demak bu formulani e, odatda uncha ko'p ishlatmaymiz lekin bizga ixtiyoriy misol uchun olti yetti sakkiz uzunliklarga ega bo'lgan uchburchakning yettiga yettiga teng bo'lgan tomoniga tushirilgan uzunligini toping desa shu formulaga qo'yib birdaniga hisoblab qo'yishimiz mumkin bo'ladi demak buni biz bilishimiz kerak bo'lgan birinchi xossa deyishimiz mumkin bo'ladi birinchisi bo'lib ya'ni o'sha formulani bilishimiz kerak ekan ana endi eng ko'p ishlatiladiganlardan biri xo'sh mana bu tomonni qanaqadir demak x kesmaga bu tomonni esa y kesmaga ajratdi deylik xo'sh qaraymiz x va y kesmalariga ajratgan bo'lsa quyidagi hossa o'rinli bo'ladi mana b tomon va a tomonga qaraymiz a tomonlarga qaraydigan bo'lsak a tomonni x ga ko'paytmasi demak a ning x ga ko'paytmasi a ko'paytirilgan x teng bo'lar ekan c ko'paytirilgan y ga har doim mana shu tenglik o'rinli bo'ladi ya'ni qaysi tomon buni mana bunga ko'paytmasi demak mana shu ikkitalikni bu ikkitalikka ko'paytmasi deyishimiz mumkin hozir chalkash bo'lib ketgan bo'lishi mumkin mana shuning uchun chiziqlarni yo'q qilamiz demak a ko'paytirilgan a ko'paytirilgan x teng bo'lar ekan c ko'paytirilgan y ga demak a ko'paytirilgan x teng bo'ladi c ko'paytirilgan y ga ya'ni kesma mana shu yerda x va y kesmalariga ajratgan bo'lsa bu ikkinchi xossasi xossasiek uchinchi xossasi mana shuga e'tibor beramiz b i taqsim im demak b i va i m kesmalarga e'tibor beramiz b ni i ga bo'ladigan bo'lsak a plus s taqsim b kesma demak nisbat ko'rinishida nisbat ko'rinishida kesmalarga ajralar ekan keyinchalik biz uchburchak mediana medianasini ham o'rganamiz uchburchak medianasi kesish nuqtasida uchidan boshlab hisoblanganda biru ikki nisbatda bo'linadi ya'ni mana shu uchidan boshlab bo'lganda bu misol uchun oltiga teng bo'ladigan bo'lsa bu masofa o'n ikkiga teng bo'ladi u medianad a bunda esa misol uchun a plyus s taqsim b nisbati bo'lar ekan misol uchun olti yetti sakkiz deydigan bo'lsak oltiga yett o'n uch qo'yamiz bu tomon o'n uchga teng bo'ladigan bo'lsa bun kesma o'n sakkizga teng bo'ladi ya'ni shu nisbat teng bo'lishi kerak ya'ni olti taqsim b ining mana shu b ining ga nisbati s tomonga a tomonni qo'shib b tomonga nisbatiga teng bo'lardi bu uchinchi xossa deyishimiz mumkin demak deakto'rtinchi xossani ham mayli yozib qo'ya qolaylik ixtiyoriy to'rtinchi hossa demak mana bu yana ixtiyoriy butun uchburchak chizadigan bo'lsak bu a bu tomonni b bu mana burchakni qanaqadir xo'sh alfa burchak deydigan bo'lsak l ni topadigan bo'lsak ya'ni shu burchakdan tushirilgan be topadigan bo'lsak ikki karra a b kosinus alfa taqsim ikki ko'paytirilgan taqsim a plyus b formula orqali topilar ekan bu shu uchdan tushirilgan bistrisa uzunligi demak ikki karra ab ko'paytirilgan kosinus alfa taqsim ikki taqsim a plyus b bo'ladi demak shu formulalar ham demak bu formulalarni bilishimiz eslab qo'ysak o'zimizga foydali lekin misollarda uncha ko'p ishlatmaymiz eng asosiysi mana shu xossa ko'p ishlatiladi ikkinchi xossasi bu buning bunga ko'p ko'paytmasishu keling demak shu xossaga doir bitta misol ishlaylik. Demak, misol xo'sh misolga e'tibor beramiz 6 7 8 ga teng bo'lgan 6 7 8 ga teng bo'lgan uchburchakda 8 tomonga tushirilgan bes sakkiz tomonga tushirildi va u ikkita kesma ajratdi o'sha kesmalarning kattasini toping deydi bu qanday ishlaymiz bu xossaga ko'ra mana burchakni qanaqadir e, mayli kesmani x deb belgilaydigan bo'lsak bu sakkiz minus iks bo'lishi aniq chunki sakkizga teng uzunligi misol uchun olti bo'ladigan bo'lsa sakkiz minus olti ya'ni ikkiga teng bo'ladi ana endi bu xossaga ko'ra oha ikkinchi xossaga ko'ra oltining sakkiz minus ikga ko'paytirmasi oltining sakkiz minus ga ko'paytmasi teng bo'ladi yettining ga ko'paytmasiga yetti ko'paytirilgan x ga ochib chiqadigan bo'lsak qirq sakkiz minus olti ik teng bo'ladi yetti ga 13x bundan teng bo'ladi 48 ga. bundan x ni topishimiz mumkin mana 48 sakkiz taqsim o'n uchga tengligi kelib chiqdi ana endi 8 dan ayirib ko'ramiz 8 ayrilgan 48 sakkiz taqsim o'n uchni e ham hisoblaysiz javob qilib esa agarda qaysi biri katta bo'ladigan bo'lsa o'shani javob qilib olamiz bu shunchaki hozir xossani e, ga doir bitta misol bo'ldi demak to'plamdan ishlab ko'rasiz O, demak misollar kelgan shu xossaga doir demak bugun bu uchburchak bestri xossalari edi ana keyinchalik esa mm, demak uchburchak medaa hossalarini o'rganamiz va keyingi darslarimizda har bir formulaning ya'ni mana shu formula qanday kelib chiqqan bu xossa qanday kelib chiqqan demak bu nima uchun mana bu nisbat o'rinli yoki bo'lmasa mana bu formulaning demak isboti kelib chiqishi deyishimiz mumkin o'shalarni haqida gaplashamiz demak bugungi darsimiz tamom